boylik istagan odam ikki do'st yo'lda uchrashib qoldi bir birini anchadan beri ko'rmaganliklari bois uzoq suhbat qurdilar shunda ulardan biri do'stiga qanidi ko'p boyligim bo'lsa ochlarga taom yolg'izlarga mador nochorlarga shifo bo'lardim lekin afsus xudo boylik bermadida da qo'limda kosiblik hunariyu qari onamdan boshqa hech narsam yo'q ba'zan onamning qaysarliklaridan charchab ketaman dedi nolib bu gaplarni diqqat bilan tinglagan ikkinchi do'st armonda qolgan birodariga bunday dedi yuqorida aytgan ishlarni amalga oshirishingga ishonmayman bir o'ylab ko'r alloh senga sog'lik halol kasb boshingga ona ato qildi aslida eng katta boylik shular emasmi sen esa shuncha boyliging bo'la turib bittayu bitta onangga xizmat qilishdan noliyapsan agar puling bo'lganida begonalarga yaxshilik qilarmiding allohdan yana davlat so'raguncha boringni shukrini ado etmaysanmi noligan yigit bu gaplarga biror narsa deya olmay qoldi o'ylagancha qoldi hikoya tugadi xulosa o'zingizdan bu hikoyani yaqinlaringizga ulashing va kommentariyada o'z fikringizni qoldiring